Assalomu alaykum, xayrli kun barchaga. Bizada Faberlicdan mana shunaqa ajoyib bo'lgan mahsulotlarimiz наличие da bor. Kimga qaysi mahsulotlarimiz yoqsa, kimga qaysi mahsulotlarimiz kerak bo'lsa, bemalol kommentariyada yozib, bemalol заказ berishlaringiz mumkin. O'z fikrlaringizni qoldirishlaringiz mumkin. 30 ml atirlarimiz hozirgi nimamizda, katalogimizda aksiyaga tushgan qizlar. Narxlari 75 mingdan. Oxiologydan mana toniklarimiz, gidrofil gel yog'larimiz, umivalkalarimiz, qizlarjonlar, tushlarimiz bor, gel для dushalarimiz va mistlarimiz bor. Kokodan krem skrablarimiz bor. Kimga qaysi mahsulotimiz kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar.